Sen meni shunchaki yaratganing yo'q. Shunchaki yashashni men odat qildim. Shundan muhshusiz, huzursiz, quruq shunchaki jongina ibodat qildim. Saodat asbobi kalomingda jam. Yo'lga rahnamoyu ko'ngilga malham. Qur'on o'qsam-da har on o'qsam bo'g'zimdan o'tkazmay tilovat qildim. Rasulning so'ziga qulog'im tutdim. Lekin qalb qulog'in qattiq bekitdim. Asli kimligimni ancha unutdim. Shayton da'vatini ijobat qildim.